O'g'lim chaqaloqlik paytida chiqqan. Boshida ozgina yaxshida, qolgani qirilib qolganda. Bu yerda mana bunaqa adamlar, oyimlar tushgan paytlari borda, o'sha joylari ko'rsatmayotgandida. Shuni agar bo'lsa, iloji bo'lsa, shuni qilib bersangiz deb olib kelgandim. Qarang aka, buni ikki xili bor. Birinchisi 200 ming bo'ladi. O'sha chizilgan joylar qotib qotib ko'rsatadi. Keyin 500 mingligi bor, unda qotmasdan maza qilib ko'rasiz. Anavi so'ramoqchi edim. Anaqa Telegram tashlab berasizmi ссылку? Bo'ldi. 58 58 yozib qo'ying, to'lov qildim. Telegramga ham tashlab bering deng, yozib qo'yamiz, tashlab qo'yamiz. Xo'p, bo'ladi. 500 mingmi? Ha, и agar 200 mingligi bo'lsa, bir haftada tayyor bo'ladi. A 500 mingligi bir oydan oshadi. U qiyin, rosa qiyin. 200 mingligi 100 ming emasmi? Yo'q, 100 mingligi kassetalarda. Kassetani qanaqa ajratib olsak bo'ladi o'sha kassetaligini? Manda Sizga videosini tashlaymiz. Har bitta kassetangizni videosini tashlaymiz. Ko'rib berasiz. Bunisi kerak, bunisi kerak emas deysiz. Undan keyin tiklanadi. Bu yerda uchta kasseta borda, qaysi bir bu yerda adamlarni 80 yoshli Hozir. Yubileyliklari borda, o'shani qilmoqchi edik. Faqat o'shani, qolganlar kerak emas, a? Yo'q, qolganlari qolganlarini bilish keyin. kerak nima. Ha, bilish kerak. Keyin. Muammosi yo'q. Nimaligi. Ko'rib beramiz. Nechi pul bular? 100 mingdan kassetalar. Bittani Bittasi. Fleshkaga ko'chirib berish. Ya nimaga ko'chirib berish? Fleshkangiz bormi? Fleshkangiz ko'chirib beriladi. Agar o'zingizdan fleshka bo'lsachi? Так. 80 minglik fleshka 32 GB bo'ladi. Unga ikkita kasseta sig'adi. Hop, 80, 180 ming bo'ladi. 180 ming bo'ladi. И o'sha televizorga tushadigan qilib berasiz. Shunaqa bo'ladi, ha? Albatta. Mana buni oling. Mana eslating. Nechta salafanga soldiravering. Hop, telefon nomer yozamiz bu yoqqa. Yo'q. Endi hozir qaysidaligini bilmayapman. Buchi, bu boshqa. Bu to'y, bizani to'yi. Endi telefon.